masala yeha bizda asosiy formula bor p 2 ikki taqsim n ye kinetik degan yoki 1 taqsim uch n m nol v kvadrat degan formulalarimiz bor bu formulalarni keltirib chiqarish shart emas Xo'p, shu formula bo'yicha konsentratsiya 3 marta ortib demak konsentratsiya 3 marta ortgan va o'rtacha kvadrat tezligi uch marta kamaygan o'rtacha kvadrat tezlik uch marta kamaygan bo'lsa uning kvadrati tabiiyki to'qqiz marta kamayib ketadi demak uch marta oshib uch marta to'qqiz marta kamayganligi uchun umumiy qiymat uch taqsim to'qqiz bo'ladi ya'ni uch marta kamayar ekan demak a javob o'n birinchi masala yechimida o'zgarmas massali gaz chizimida ko'rsatilgandek birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tgan bunda gazning temperaturasi necha marta ortaryapti p taqsim p taqsim t teng konstanta formula bo'yicha demak p bir bir taqsim t birimiz teng bo'ladi p ikki v ikki taqsim t ikkiga endi p birimizni qanaqadir pnol deb yozib oladigan bo'lsak shu yerda qanaqadir pnov bu yerda esaoga teng deb oladigan bo'lsak demak dastlabki holatda no bnol taqsim nol bo'lgan keyingi holatda esa bosimimiz mana bu demak uchta pnolga teng uchta p nolga teng chunki uchinchi chiziq bu demak uchta pnol uchta o ko'paytirilgan hajmimiz esa ikki uch to'rt besh beshinchi bnoldeak beshta b nol hajmimiz besh u nolga teng uch bu nol ko'paytirilgan besh bu nol taqsim o ekan demak demak kasrning surat qismi o'n besh marta oshganligi uchun mahraj qismi ham o'n besh marta oshishi kerak temperatura necha marta ortadi desa demak n teng o'n besh marta ortar ekan endi o'n ikkinchi masalaga o'tamiz 12 ikkinchi masalada 5 idish demak 5 idish bo'lganligi uchun jarayon b teng konstanta ya'ni izoxorik jarayon 5 idishda de, demak t 1 teng yigirma gradus selsiya yoki 300 kelvin harorat qaror topgan bir atomli gaz demak i teng uchga gaz bor idishdagi gazning bosimi uch marta ortishi uchun unga qancha issiqlik miqdori berish kerak e'tibor qaratamiz berilgan sii miqdorimiz faqatgina ichki energiyaning ortishiga sarf bo'ladi sababi hajm o'zgarmas endi endi agar pv teng pb teng neu r t formula bo'yicha formula bo'yicha modda miqdori va r o'zgarmas kesi hamda v ham o'zgarmasligini oanda faqatgina t va t o'zgaryapti agarda bosim uch marta ortgan bo'lsa demak temperatura ham uch marta ortgan yani bosim uch marta ortganligi uchun demak temperatura ham uch marta ortgan demak t ikkimiz teng uch kara uch yuz ya'ni to'qqiz yuz kilvin temperatura to'qqiz yuz kilvingacha oshgan bo'lsa oshgan bo'lsa unga qanday i miqdori berilgan deydigan bo'lsak deltauning o'rniga biz yozishimiz mumkinki i taqsim ikki neu r shunga teng huki demak imiz uchga teng uch taqsim ikki ko'paytirilgan neu besh mol ko'paytirilgan sakkiz butun o'ttiz bir ko'paytirilgan temperatura de to'qqiz yuzdan uch yuzni ayradigan bo'lsak olti yuz kelinga bu ko'paytirmamiz o'ttiz 195 yuz to'qson teng bo'lar ekan agar buni kilojd ifodalab uh, qo'yadigan bo'lsak 37.4 yetti butun kelib chiqadi 13-masalamizda foydalanish foydalish kesient tta bo'lgan issiqlik mashinasi bir siklda 24 to'rt kilojal ish bajaradi ta teng a taqsim qo bir degan formulani biz bilamiz f fozni fodalamoqchi bo'sa bir seklda yigirma to'rt kilo ish bajaradi shuncha bajaribdi sovutgichga berilgan isi miqdorini toping yoki yoki qo bir minus qu ikki taqsim qo degan formula o'rinli ya'ni bu yerda qo bir q qu ikkimiz o'zi aslida aga teng edi to'g'ridan to'g'ri a ni qo'yib ketadigan bo'lsak va d orqali qudaab o'ladigan bo'lsak qobirimiz teng a taqsim ya'ni bu yerda a yigirma to'rt kiloja ekan yigirma to'rtni biladigan bo'lsak yigirma besh foizga ya'ni u bir taqsim to'rtga teng bu demak to'qson olti kiloja bo'lib chiqar ekan to'qson olti kiloja issiqlik miqdori olgan isitgichdan va va yozdik hozirgina a teng qo bir minus qo ikki deb sovutgichga bergan i miqdorimiz qo bir minus a ga teng bo'lar ekan demak qo bir minus aimiz esa to'qson oltidan ayiramiz demak yigirma to'rtni demak javob sakkiz yetmish ikki kio bo'lar ekan keyingi masala o'n to'rtinchi masala o'n to'rtinchi masalaning javobi ortadi bo'ladi buni abtiturientlarimizga yoki o'quvchilarga maslahat yodlab ketish maslahat beriladi ya'ni o'n to'rt demak a javob bo'lar ekan amo jismlarning harorati erishish jarayonida ortar ekan endi o'n beshinchi masala yechimida chizmadagi a va b nuqtalar orasidagi umumiy qarshilikni toping a va b nuqtalaridagi umumiy qarshilik bu yerda a nuqtadagi potensialni qanaqadir pi a deb oladigan bo'lsak b nuqtadagi potensialni esa pi b ga teng deb oladigan bo'lsak e'tibor qaratamiz o'zgarmas ya'ni bir sim bo'lsa shu simning har bir joyidagi potensial bir xil qiymatga ega bo'ladi ya'ni agar uning qarshisida hech qanaqangi to'siq bo'lmasa misol Man, uchun mana shu yerda to'siq bor demak mana bu yergacha pi a potensialga teng bu yerlarda ham pi a pi a bu yerlarich ham pi a demak mana bu dan davom etishimiz mumkin bu yerlarda ham pi a demak bu yer ham fi a demak fi aimiz pi b ga teng ekan shu shart bo'yicha demak potensiallar tengligidan zaryad ko'chmaydi zaryad ko'chmagandan keyin qarshilik ham yo'qdek hisoblanib ketiladi demak javob d de. umumiy qarshilikni qiymati nolga teng yoki to'g'ridan to'g'ri tok kelib bir bo'sh simdan o'tib ketadi deb qarashimiz ham mumkin yoki undan ham boshqa mana bu qismni bu yerga ko'chirib olib kelishimiz mumkin unday orad, holatda yuqoridagi uchta qarshilik ham ishlamay qoladi pastdagi qarshilik ham ishlamay qoladi sababi tok bo'sh simdan o'tib ketib qoladi